yapıyor. John Fosun John Fosun'a geliyor da bak. Assalamu alaikum. Sürpriz. Assalamu alaikum. Baxtiyorjon faol blogerlik qilib, internetlarda yaxshi ishlaganligi uchun, xalq xizmatida bo'lganligi uchun viloyat hokimi nomidan tabriklaymiz. Sizga katta rahmat. Shunday farzandni tarbiyalab katta qilganligi uchun alohida rahmat sizga. Rahmat sizlarga. Sizni tarbiya, sizni mehringiz. Kiriler uyga. Rahmat. Televizor ham bor. Rahmat. Kechgacha ko'rma televizorni so'kib qo'yasiz. Ertaroq tur uxlamay aytaman. Rahmat. Qulluq bo'lsin. Tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Rahmat. Ilohim baxtini ko'ring. To'ylarida billa-billa qatorlashib turish nasib qilsin hammamizga.